madaniy xilma-xillikni asrab avaylash va qo'llab-quvvatlashda jamiyatlar o'rtasida ko'prik vazifasini bajarib, jahon hamjamiyatidagi hamjihatlik, hamfikrlilik va samimiy muloqot, xalqlar, mamlakatlar, madaniyatlar va shaxslar o'rtasidagi aloqalarni mustahkamlash, tinchlik sa'y-harakatlarini ilhomlantirishga xizmat qiladi. Bugun Do'stlik xalqaro festivali doirasida markaziy ko'rgazmalar zalida Do'stlik palitrasi deb nomlangan badiiy ko'rgazmaning ochilishi bo'lib o'tdi. Unda O'zbekistonda yashab, ijod qilib kelayotgan turli millat vakillarining rangtasvir, grafika, haykaltaroshlik, zamonaviy amaliy san'at asarlari ekspozitsiyadan o'rin olgan. Jumladan Anush Avakyan, Radik Azizov, Marina Baradina, Tatiana Li, Safi Maria Li, Taras Chub, Yusuf Guseynov, Mirsaid Mirvohid kabi ijodkorlar o'z asarlari bilan ishtirok etdilar. Biz bugün O'zbekiston Badiiy akademiyasining markaziy ko'rgazmalar zalida 30-iyul Do'stlik kuniga bag'ishlangan o'ziga xos Do'stlik palitrasi nomli ko'rgazmani ochilish marosimini o'tkazdik. Bu ko'rgazmaga bizani yurtimizda 130 yashayotgan 130'dan aşık millet vakilleri katnaş yaptı uzların asarları bilen. Ben daim öyleyim ki, benimce bizanın Respublikamızanın katta yutuklardan, katta küçüden biri benimce ko'p millatli bo'lganimizda bo'lsa kerak edi. Chunki ko'p millatli mana shu respublikamizni aholisi bir-biri bilan qanchalik bir yori birodar, yaqin qarindosh bo'lib ketgan qolaversa bir-biriga o'sha mehr oqibatli hayot kechirayotganini o'zi men o'ylaymanki, to'g'ri olib borilayotgan siyosatning bir mevasi deb o'ylayman. Bilaman. Shuning uchun ham bo'lsa kerak, O'zbekiston Badiiy akademiyasi badiiy ijodkorlar uyushmasida ko'plab har xil millatga mansub ijodkorlar birgalikda ijod bilan shug'ullanishadi. Mana shu Do'stlik palitrasining asosiy qatnashchilari ham mana shu bizani rassomlar uyushmamiz a'zolari, ularni qo'ygan asarlarida mana shu yurtimizning go'zal hayoti, uni farovon büyük kelajakka bag'ishlangan asarlar qo'yilgan. O'ylaymanki, mana shunaqa festivallar doim bo'lish kerak. Ana shu festivallarni qo'llab-quvvatlash biz O'zbekiston Badiiy akademiyasini badiiy ijodkorlar uyushmasini asosiy vazifalaridan biri deb bilamiz. Do'stlik xalqaro festivali doirasidagi tadbirlar jamiyatimizda millatlararo totuvlikni ta'minlash, xorijiy davlatlar bilan madaniy, ma'rifiy va do'stlik aloqalarini kengaytirish, chet eldagi vatandoshlarimiz bilan o'zaro manfaatli aloqalarni rivojlantirish, xorijiy mamlakatlar bilan madaniy gumanitar sohada xalq diplomatiyasi imkoniyatlaridan foydalanishga xizmat qiladi.